21, 22, 23. Namangan nima bo'libdi? Afsonalar vodiysida hozir menga obuna bosganlar bilan 100 dollarlik o'yin qilib yuboraman. Salom bolalar. Instagraminglar bormi? Bukabekka obuna bosganmisiz? Aniq obuna bosmagansiz. Bosib qo'ysanglar mana shu 100 dollarni berib yuborishim mumkin. Ana брат bor edi, nima edi ismi? Orqadan nimadir kelibdimi? Bukabekka obuna bosganmisiz? Instagram bormi? Obuna bosgan bo'lsa 100 dollarlik o'yin qilamiz. Rustam tog'aydi. Ha qara, hamma Rustam tog'aga o'xshatadi mani, yo'qmi-yu? Obuna bosilmay, nima bo'lyapti? Bolalar, obuna bosib qo'yinglar, namanganliklar. Qaranglar, sizlar ham obuna bosib qo'yinglar. Bu KBK, man любой viloyatga borib qolib, kutilmagan vaziyat paydo bo'lib qolishi mumkin. O'shaning uchun obuna bosib qo'yinglar, hamma. Nima ismingiz? Jahongir. Nechi Jahongir? Qayerdan hisobling? 1, 2, 15, 16, 17! Ye, красавчик. Oldin obuna bosganmisiz? 100 dollar qo'yinglar. Ketdi, 100 dollar qo'yaman ichiga. Shohjahon, nechi? 43. 43 tanlamasligingiz uchun qancha ber? 100 ming bersam ham hisoblamaysiz. Ketdi. 1, 2, 21, 22, 23. 23 dan 100 dollar ekan. 23. 42, 43. Красавчик, tez bilan tabriklayman. Manchi endi ozgina to'rmizroqman, ozgina uyalaman. Qizlar yoniga borib obuna bosganmisiz, o'yin qilamiz deyishga. O'shaning uchun qizlar, o'zlaring kelinglar, yesichu o'yin qilib yuboramiz obuna bosgan bo'lsanglar, o'nmi? 100 dollar yutib olishingiz ham mumkin. 69 gacha. Nechi? 7. Tashqaridan 7, 1, 6, 7. 20 ming yutgansiz, tabriklayman. Xafa bo'lib qoldi, xafa bo'lib qoldi. Yesichu, Namangan. Yana sizlar bilan birgalikda o'yin qilamiz. Uning uchun mana shu videoga like bosgan bo'lishlaring kerak. Undan tashqari obuna bosgan bo'lsanglar, men 100 dollarlik o'yinni sizlar bilan birga qilaman. Bu videoni boru namanganlik tanishingizga jo'natib qo'ying.